Dünyada suza oladigan yagona avtomobil bu amfibiya bo'lib, u Germaniya Federativ Respublikasida 1960-yilda ishlab chiqilib, sotuvga qo'yilgan. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Lyndon Johnsonda xuddi shunday amfibiya avtomobili bo'lgan va u o'z yaqinlarini qo'rqitishni juda yaxshi ko'rgan ekan. Endi fakt, prezident Johnson doimo do'stlarini ko'lga yaqin joyda avtomobilini tormozi ishlamay qoldi deb qo'rqizib ko'lga tushgandan keyin avtomobilini suza olishini maqtanar ekan. Eslatib o'tamiz, bu hol juda ko'p bora takrorlanganidan uning do'stlari avtomobilni suza olishini ham bilib qolishgan ekan. Shu singari avtomobillarga taalluqli bo'lgan eng qiziq ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. 1948-yil 14-noyabrda Londondagi Buckingham saroyida tavallud topgan Angliya qirolichasi Yelizaveta II-ning o'g'li va Uels shahzodasi Charlesning shaxsiy avtoparkidagi barcha avtomobillar 2008-yilda biodizelli motorga aylantirilgan. Biodizelga o'zgartirilgandan keyin ushbu avtomobillar oziq-ovqatlardan olinadigan moyda yuradigan bo'ladi. Endi eng qizig'i, shahzoda Charlesning 21 yoshiga qirolichaning sovg'asi hisoblangan Aston Martin avtomobili, diqqat qiling, faqat vinoda yuradigan motorga o'zgartirilgan. Shundan keyin ushbu Aston Martin avtomobiliga faqat Angliyaning eng qimmat qizil vinosini quyisharkan. Buni balkim eshitgandirsiz. 1933-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Franklin Rooseveltni avtomobili ichida bo'lgan paytda o'q uzishadi. Yaxshiyamki, u tirik qoladi. Shundan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarida uyushgan jinoiy to'dalarning boshlig'i Al Kaponening o'q o'tmas qilib ishlangan Cadillac'ini minib yurgan ekan. Eslatib o'tamiz, ushbu avtomobil Al Kaponeni davlatga soliq to'lamaganlikda ayblanib, Alcatrazga qamal olganidan keyin uning shaxsiy garajidan davlat hisobiga musodara etilgan. 2005-yilga qadar dunyoda eng tez yurar avtomobil McLaren F1 hisoblangan. U yer yuzida birinchi bo'lib soatiga 386 km tezlikka erisha olgan avtomobil hisoblangan. Uning bu tezlikka qanday erishgani emas, nega shu tezlikka erishgandan keyin yonib ketmagani barcha avtomutaxassislarni o'ylantirib qo'ygan. Keyin esa uning nega shu tezlikda yonmagani ma'lum bo'lgan. Faktni aytamiz. McLaren F1 avtomobilining motorining hamma yeri haqiqiy oltin aralashtirilib, ishlangan qog'oz bilan o'rab chiqilgan. Mazkur avtomobil shuning uchun ham yonib ketmagan. Hozirgi avtomobillarning sinib ketmaydigan oynalarini 1903-yilda fransiyalik kimyogar Edouard Benedictus ixtiro qilgan. Shungacha avtomobillarning oynasi sinsa haydovchi va yo'lovchilar hayotiga nuqta qo'yadigan darajada ishlab chiqarilgan. Dunyoning katta yo'lda eng tez yura oladigan avtomobillarini ishlab chiqaradigan Germaniyaning BMW kompaniyasi oldin samolyotlarga dvigatel ishlab chiqarish bilan shug'ullangan. Keyin esa, ya'ni 2-jahon urushidan keyin ushbu kompaniya avtomobil ishlab chiqarishni boshlagan. Shuning uchun ham BMW avtomobillarining motori avtomobilni juda tez harakatlantirish imkoniga ega. Shu kompaniyaga tegishli bo'lgan yana bir fakt. BMW kompaniyasining ramzi, ya'ni logotipi Bavariya shahrining bayrog'idagi ranglarni o'zida aks ettiradi. Negaki ushbu kompaniya Bavariya shahrida joylashgan. Jahonning yana bir tez yurar avtomobillaridan biri Porsche avtomobilining o't oldirg'ichi, ya'ni kaliti odatda chap tomonda bo'ladi. Buni esa e'tibor bering, falsafiy yechimi bor ekan. Porsche avtomobili birinchi ishlab chiqarilgan paytda faqat avtopoygalar uchun chiqarilgan. Avtopoygalarda haydovchilarning tezlik bilan rulga o'tirib, avtomobilni o't oldirishi uchun uning o't oldirg'ichi chap tomonda bo'lgani qulay. Aynan shuning uchun ham Porsche avtomobilining start kaliti chap tomonda joylashgan. Janubiy Afrikada haydovchilar hech qachon avtomobillariga himoya signali
Shuna degan qilib aytganda, signalizatsiya qo'yishmas ekan. Unda avtomobilni o'g'rilardan qanday himoya qiladi deb o'ylarsiz? Janubiy Afrikalik haydovchilar o'z avtomobillariga yirik hayvonlarga qo'yiladigan qopqon qo'yishar ekan. Ya'ni esa o'g'irlik qilaman deb avtomobilga o'tirgan o'g'rilarga moslab haqiqiy ayiq otadigan qurollarni o'qlab qo'yishar ekan. Janubiy Afrika qonunchiligida shaxsiy mulkni qanday usulda bo'lsa ham himoya qilish huquqi mulk egasiga berilgan ekan. Shuning uchun Janubiy Afrikada avtomobil o'g'rilari ko'p hollarda o'g'irlik paytida to'satdan eshikni ochganda o'q tegib o'lib qolar ekan. Sizdan faqat like, turfa olamni kuzatishda davom eting. Yaxshi va yangi ma'lumotlar oldinda.